Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Bir kosaga yarimdan sal ko'proq muzdek suv, bir choy qoshiq tuz, bir osh qoshiq uksus solamiz va bitta tuxumni choqib yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib tayyor massamizni sovuq joyga olib qo'yamiz. Xolodilnigi borlar xolodilnikka solib qo'ysa ham bo'ladi. Keyin bitta margarinni olib, unga bulib, qirg'ichdan o'tkazishni boshlaymiz. Men ko'pincha shidraylita margarinlardan foydalanaman. Qilayotgan pishirig'ingiz ham yaxshi, ko'ngildagidek chiqadi. Va unga 2-3 osh qoshiq sariyog' solamiz, uy sharoitida tayyorlangan. Ko'pchilik 2-3 ta margarin soladi. Men bir dona margarin, oddiy uy sharoitida taxlangan sariyog'. Shu bilan Napoleon taxlayman. Yaxshilab unga bulab qorib olamiz. Hammasini birdek qilib qorishma qilib tayyorlab olamiz. Mana shunday ko'rinishga kelish kerak, urvoq holatiga kelish kerak. Keyin boyagi olib qo'ygan bir kosa massamizni solib aralashtiramiz hammasini. Yaxshilab bir xamir qilib taxlab tayyorlab olamiz. Yumshoqlikda, o'rtacha yumshoqlikda bo'lishi kerak. Tayyor xamirimizni endi 2ga bo'lib, teng bo'lakchalarga bo'lib olamiz. Endi patnisingizni ham duxovkangiz patnisini katta-kichkinalariga qaraysiz. Men duxovkam patnislari kattaroq, shuning uchun kattaroq zuvolacha qilib oldim. Menda 10 ta zuvolacha chiqdi. Keyin birin-ketin yupqa qilib yoyib olasiz. Duxovkangiz patnisini o'lchamiga qarab yoyib taxlab qilaverasiz. Hammasini shunday birin-ketinlikda yupqa qilib yoyib, keyin pishirishga yuboramiz bularni. Pishirishda o'rtacha issiqlik olovdan sal balandroq bo'lsa ham bo'ladi. Orasiga vilka tiqib duxovkaga solasiz. Keyin duxovkada mana shunday ko'rinishda pishib chiqadi. Hammasini bitta-bittalab pishirib olasiz. Endi orasiga kremni taxlab olamiz. O'zi quyultirilgan sut surtiladi. Men esa uy sharoitida o'zim taxladim. 1 litr sut, 3 piyola shakar, to'la-to'la bo'lishi kerak. Yaxshilab aralashtirib eritib olib, gazimizni yoqqanimizdan aralashtirib turasizlar. Yaxshilab aralashtirib, meniki qaynab chiqdi. O'zi rangi asta joyiga kelib boshladi. Qaynab chiqib quyuq bo'lib boshlagandan keyin yaxshilab aralashtirib turasiz. Mana shunday massa holatiga keladi.
Mana ranglari ham chiroyli bo'ldi. Endi bunga bir chimdim osh sodasi solasiz. 1 gram deb yozilgan. 1 gram desa ham bo'ladi. Keyin unga bitta margarin. Buni yaxshilab aralashtirib olish kerak. Jimchuqlaringiz bo'lsa, jimchuq bilan aralashtirsangiz ham bo'ladi. Yaxshilab eritib olib, mikserda aralashtirib oldim. Bir xil massaga kelishi kerak, bo'lmasa yaxshi chiqmaydi. Mana menda shunday bo'lib pishib chiqdi hammasi. Endi tayyorlarni hammasini birin-ketin surtib boshlaymiz. Undan oldin ortiqcha joylarini kesib olib, ustiga ham bezak berish uchun kerak bo'ladi, olib qo'yamiz. Birin-ketin ketma-ketlikda quyultirilgan sutni bo'lib surtib chiqasizlar. Ovozini eshityapsizmi? Ovozi juda ham yaxshi chiqqan. Oxiriga surtmasdan birinchi bosib, yaxshilab joyiga keltirib olib, keyin yana ustiga surtib chiqasizlar. Buni endi surtib bo'lgandan keyin boyagi olib qo'ygan kesib olingan ortiqcha kesimchalarini blenderdan maydalab oldim. Bo'laklarga bo'lib shunday qo'ysangiz ham bo'ladi. Tayyor Napoleonning ustidan sepib chiroyli qilib tezroq chiqarishga harakat qildim. Mana endi tayyor bo'ldi. Napoleonimiz tayyor. Ko'rib baho bering. Ovozlari ham juda ham yaxshi chiqqan. Ko'rinishi va ovozdan o'zi ta'miniga baho bersangiz bo'ladi. Mana uy sharoitida oddiygina bozordan sotib olsangiz, ikkita margarin sotib olasiz. Bu yoq bemalol sariyog' uylarda topiladi. Mana yoqimli ishtaha.